Davlenalar joyida ekan. Nima bo'ldi o'zi? Kecha bu kishi tomdan yiqildilar. Tomdan? Ha, shu yiqilganda ana bosh bilan yiqilganlarda orqa taraf nerv tomirlariga zarar yetgan. Umuman nerv qildirish mumkin emas, tushundingizmi? Shundan oyoq qo'l shal bo'lgan. Nima qilish kerak? Faqat yaxshi gaplardan gapirish kerak, tushundingiz? Tuzalib ketishlariga vaqt kerak. Sabr tilayman, nerv qildirmang. Endi ham siz asab bo'lish mumkin emas ekan-ku. Shunga asab bo'lmang. Qo'lingiz tushib ketyapti-ku. Ishlamaydi qo'lingiz aytgancha. Ketdik. Yig'nab olib ketaveraman sizni. Hamsa nasib bo'lsa siz o'ylaysiz-ku, uyingizdan hech xavotir olmang. Meni qo'limda uyingiz ishonchli qo'l. Ana shu 2 so'tiq yeringiz bor-ku. Shunday bir molxona bo'ladi. Bir ajoyib molxona bo'ladi. Jim o'tiring. Endi gap eshiting. Bu yoqdan yashab turgan uyingiz musulxonacha bo'ladi. Shu molxonadan chiqqan musullar uyingizga kiradi. Bu yoqdan mana jim. Bu yoqdan bitta kalonxonacha quramiz. Zo'r bo'ladi. Shu yerdan chiqqan chiqindilar uyingizga kiradi. Chutki bo'ladi. Jim, ibi salta qo'yib yubordingiz. To'xtanglar. Hamsa, dargi gapim yoqmadi, to'g'risini ayting. Sal toshdingiz-ki, endi hozir bitta gap aytaman. Prama shpagat ochasiz. Qarang. Ana bu uyingiz bor-ku, shuni 120 ming dollarga sotdim. Ishonasizmi shunga? Jamon qimmat sotdim lekin. Shu mana ana bu yerda hozir bitta qo'l qo'ydiramiz, qo'llaringiz ham ishlamaydi. To'xtang, men tutaman, siz qo'l qo'yasiz. Davay. Keling, ana men urushgan bunday tutadilar-da. Hopa, ana. Ketdana uy. Uy ketdamsiz. Hamsa. Uyingiz puliga ana Buxoro shahardagi ro'yxat turar joy majmuasi bor-ku. Shundan ikkita uy oldim. Bittasi birinchi obyektdan, ikkinchisi ikkinchi obyektdan. Birinchi obyekti уже qurilib bo'lgan. Nasib bo'lsa topshiriladi. Ikkinchi obyekti yil oxirigacha qurilib bo'lar ekan. Shundan uy oldim ikkita. Hamsa nasib bo'lsa ro'yxat 3-obyektda ham boshlanadi. Shundan ham bitta uy bo'lsa, ishimiz zo'r bo'ladi, ha? Nasib bo'lsa. Siz hamsa, ana shu qozoq ustida urushgandik. Ana endi xohlasam, ana bu yerdan tiqaman qoziqni. Xohlasam naridan. Xohlasam umuman tiqmayman, ana shunday olib tashlayman. Yer meniki. Nima qilib bilyapsiz? Gapirib bilasizmi? Gapira olmaysiz, jim o'tiring. Yeng bilay. Menga qaraysizmi? Shuncha ish qilding, chidadim. O'zimni kasallikka solsam, nimalar qilib tashladim. Lekin hech qachon mana chiyla qoqilgan qoziqqa tegma. Meni yo'lima kesadi.